Hayot bu harakat. Har bir o'tayotgan kun esa xotira. Seni umring ma'nosini belgilab beruvchi xotira. Har bir lahza bu alohida yangi hikoyalar. Har bir inson o'z hikoyalariga ega. Hayotingni yonib yasha. O'z hikoyalaringni tarixda qoldir. Seni nima to'xtatadi? Charchoq, xohish, umidsizlik. Bular shunchaki bahonalar. Seni to'xtatadigan bu sen. Ertaga deyishni bas qil. Senda faqat bugun bor. Senda qobiliyat bor. Senda bilim bor. Senda imkoniyat bor. Bu seni tanlov. Bu seni qadam. Bu seni vaqt. Bu seni chegarasiz imkoniyating. İnsanlar var, gözü açık, hiç narsanı görmeydi. İnsanlar var, fakat karanlıkını gördü. Ama onlar için, barcha eshiklar açık. Dünyada barcha narsa yo'qolib ketishi mumkin. Yıllar o'tib, belki quyoshning nuri ham so'nadi. Umid hiç qachon o'lmaydi. İnsan hayotda 7 marta yiqilib, 8 marta turib keta olishligini bilish kerak. Ortga chekinganda faqatgina zulmatni ko'rdim. Ayrılı Ruhat Zeynep, Toshkent viloyati Parkent tumanida istiqomat qilaman. Hozirgi kunda o'zimizning tumandagi 5-chi ixtisoslashtirilgan maktabda ingliz tilidan o'quvchilarga dars bermoqdaman. Hayotni o'zi motivatsiya men uchun, chunki Rabindranat Tagorning mening mavjudligim mo'jizalarning mo'jizasi. Men har kuni bu mo'jizani eslaganimda hayratga tushaman deydi. Ko'z ojizlarni respublikada hozirgi kunda ILS olgan kadrlar sifatida o'zimman. ILS'ni bilamiz, reading, aynan o'qish sohasi anchayin og'irlik qildi. Ko'z ojizlarda ILS bo'yicha bironta bir material yo'q edi. 3-ta 4-ta readingim bo'lardi. Eng og'iri qo'shimcha darsga boraman deganingizda, ayniqsa menda mana shu muammo bor edi. O'zim ojizligi sababli o'zim bora olmay qolardim. Armon haqida hali o'ylab ko'rmaganman, chunki inson chin dildan astoydil harakat qiladigan bo'lsa, armonlarga yo'l qoldirmasligi mumkin. Armonlarga yo'l qoldirmasligi mumkin. Tagorning bir aytgan gaplari bor. Bugun nimalar qildim, nimaga erishdim, nima xatoliklarga yo'l qo'ydim va nimalarni yaxshilay oldim degan savollarga javob bermaguncha ko'zingga uyqu kelmasin deydi. Yoshlar ittifoqining ko'magi asosida American Webster universitetining magistratura bosqichida tahsil olyapman. Universitetga kirish imtihonlari haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, menda IELTS sertifikatim bo'lgani bois, insho yozdim, IELTS sertifikatimni topshirdim. Inshoimizning mavzusi Philosophy of Teaching degan mavzuda bo'ldi. Bizda voice application deydi, o'sha ya'ni gapirib turuvchi bir programmamiz bor. Ana o'sha orqali kompyuterda inshoni o'zim yozdim. Qiyinchiliklar orqali yuksalamiz. Va bu menga juda ham yoqadi. Qiynalishni yaxshi ko'raman. Ilm bu quyoshdir. Quyosh barchaga birdek nur sochadi. Undan qay darajada bahramand bo'lish o'zimizga bog'liq. Shunday yashaylikki, agar o'tgan yiling qaytib qolsa qanday yashagan bo'larding deb savol berilganda, xuddi o'tgan yil qanday yashagan bo'lsam, shunday yashagan bo'lardim deb javob ayta olaylik.